Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar. Hammanglarga yaxshi kayfiyat tilayman. Yana biza o'sha mavzuyimiz haqida gaplashamiz. Mijozlarning oqimini qadam-qadam oshirishga oid bo'lgan noto'g'ri harakatlar qilsak, ya'ni oqimi, ya'ni mijozlar oqimini qisqarishiga olib keladi. Aynan o'sha noto'g'ri harakatlar haqida gaplashayotgan edik. Demak, bugungi mavzuyimiz ham ko'pchiligimizda uchrab turadigan xatolardan bittasi va bu xatoni imkon qadar yo'qotishimiz kerak o'zimizdan. Chunki bu albatta yomon xulqga ham kiradi va nima desam bo'ladi, barakangizga ta'sir qiladi. Ya'ni siz mijozni nima desam bo'ladi, haqqini o'g'irlayotganga ham kirib qoladi qaysidir ma'noda. Shuning uchun bu diqqat bilan eshitsanglar, albatta ko'pchiligimizda bu xatoliklar uchragan. Shaxsan meni o'zimda ham bunaqa kamchiliklar uchragan. Ya'ni o'sha qaysidir etaplardan o'tayotganimda. Demak, bu xatoyimiz shunaqa xatoki, bizning doimiy mijozlarimiz bor va bilamiz, doimiy ular bizaga keladi, doimiy bizani tanlagan anchadan beri bizaga sochini oldiradi va xizmatimizdan foydalanadi. Shuni bilgan holatda baribir u mijozni kelishligini bilamiz, qaytib o'zimizdagidek. Lekin bizda shunaqa holat bo'ladi, klientlarimiz ko'payib ketgan holatda yoki tiqilinch bo'lib qolgan holatda o'sha doimiy mijozlarning sochini tezroq olib yoki doimiy unga xizmat ko'rsatayotgan sifat darajangizni ko'rsatmaysiz. Ya'ni tez ishlaganingizda, tezroq olganingizda sifat buzilishi mumkin. Albatta sifatga ta'sir qiladi. O'z o'rnida bu tez olganingizda birinchidan uni vaqtidan yutayotgan, ya'ni uni vaqtini o'g'irlayotgan bo'lishi mumkin. Ikkinchidan sifatni tushirib o'sha narxga olyapsiz. Bu ham to'g'ri kelmaydi qaysidir ma'noda. Chunki doim ishlab turganingizdek ishlamayapsiz. Siz uni bilib olasiz, ichingizdan mijoz keladi baribir. Bu men necha yillik mijozim deyapsiz. To'g'ri kelishi mumkin, lekin sizni bu ketma-ket bunaqa noto'g'ri harakatlaringiz bilan mijoz sizga qaytib kelmaslik ehtimoli ham katta. Chunki misol uchun sifat darajada ishlaydigan hamkasblarimiz juda ham ko'p. Har xil. Umuman sohamizda sartaroshlar hozirgi kunda kuchli sartaroshlar ham, kuchli barberlar juda ham ko'p. Mijozni tanlovi ham shunga yarasha bo'ladi. Lekin biza shuni unutmasligimiz kerak. Birinchi o'rinda u mijoz ketib qolish yoki kelmasligi, kelishligi ham emas. Pulimizni imkon qadar halollab olaylik. Chunki biza qanaqa darajada unga xizmat ko'rsatayotgan edik. O'sha pulni u to'layapti. Lekin sizda vaqt masalasi, odamni ko'proq vordingiz, ko'proq ko'zingizga pul ko'rinib ketdi va 1 soatda yoki 40 minutda olayotgan sochingizni yarim soat yoki 25 minutda olib chiqazib yuborasiz. O'z o'rnida bu sifatga ta'sir o'tkazyapti. Demak, bu xato narsa. Doimiy mijoz keladi deb uni sochini qo'pol qilib aytganda apil-tapil olib chiqazib yuborish kerak emas. Bu noto'g'ri narsa. Mijoz to'g'ri sizni hurmat qilsa, muomalangiz zo'r bo'lsa, chunmidan chiqadi, sochi o'sib, to'g'ri bo'lib ketishi mumkin. Gap yo'q. Lekin mijoz bilmasa ham siz Alloh ko'rib turibdi-ku bu narsani. Imkon qadar adolatli bo'lish kerak. Yoki yangi mijoz kelgan yoki bitta puli ko'proq, sizga ko'proq pul beruvchi mijozingiz turibdi. Ya'ni o'sha mijozdan keyin u kutib qolmasin deb buni vaqtini tezlashtirib olishlik. Bu ham noto'g'ri narsalardan bittasi. Bu narsalar doimiy holatga ko'chib qolishi juda xunuk narsa. Hamkasblar masalaga aytib qo'y, juda xunuk narsa, bu noto'g'ri narsa. Barakanglarni uchirib qo'yadi. Ko'p pul topolman deb o'ylashinglar mumkin, lekin baraka uchib qolishi mumkin. To'g'ri, qanaqadir holatlarda baribir aytayotganimizda ideal bo'la olmaymiz, kamchiliklar bo'lib qoladi. Unaqa holatda bir bo'lganini mijozni o'ziga ham tushuntirib, "Oka, mana shunaqa bo'lib qoldi, sal kritik bo'lib qoldi. Ozgina mabodo kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman" deb biroz aytib qo'ysangiz ham bo'ladi, hech bo'lmasa. Agarda shu darajada bir chiqib keta olmaydigan vaziyatga tushib qolsangiz, mijozlar ko'payib endi aytsam bo'ladi. Bo'ladi-da, bunaqa holat bo'lib turadi. Birda bir bo'lib qolsa, shunga ham mijozga imkon qadar tushuntirib, rozi-rizochiligini olganingiz yaxshi. Bo'lmasa shundan chiqazib yuborishlik, bu narsa sizni odatingizga aylanib qolsa, ana unda xatar bo'ladi. Ya'ni ishingizda
xatarli holatlardan bittasi. Shaxsan men uchun bu qo'pol xatolardan bittasi. Shuning uchun sizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardim. Shunaqa xatoliklarga yo'l qo'ymanglar, imkon qadar o'zingizlarni analiz qilib turinglar. Ya'ni bu ba'zi bir bizani xatolarimizni topayotgan luqmamizni, ya'ni topayotgan pulimizni shubha aralashtirib qo'yishi mumkin-da. Shuning uchun imkon qadar hushyor bo'linglar. O'zingizlarni analiz qilib, tekshirib turinglar, qayerda nima xato qilyapsizlar, kamchiliklarni iloj bo'lsa sheriginglar bilan bir-biringizlarga kamchiliklarni aytib turganingiz yaxshi. Inson bitta o'zi qolib ketsa, adashadi. Shayton yo'ldan adashtiradi. Shuning uchun sherigi, yaqin do'sti, uni aybini yuziga aytadigan, kamchiliklarni aytadigan do'sti bo'lgani yaxshi. Hammangizlarga yaxshi kayfiyat tilayman. Bugungi mavzuyimizni sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta biz xursandmiz. Ushbu ma'lumotlardan o'zingizlarga yaxshi bir desam bo'ladi, foydali bo'lgan bir informatsiya olgan bo'lsanglar, men xursand bo'laman. Biz demak maqsadimiz yo'lida ketyapmiz. Hammangizlarga yaxshi kayfiyat tilayman. Xudo xolisa keyingi videolarimizda bundan ham qiziq bo'lgan hali xatolarimiz, kamchiliklarimiz bor. Ularni ham birma-bir ko'rib chiqamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.